soxta va sifatsiz mahsulotlar xavfli bo'lib, unda inson salomatligiga zararli va zaharli moddalar bo'lishi mumkin. Xususan bu tamaki mahsulotlariga ham tegishli. 2022-yil boshidan buyon O'zbekistonda bojxona xodimlari tomonidan tamaki mahsulotlarini noqonuniy olib kirish bilan bog'liq 30 dan ortiq harakatlar aniqlangan. Natijada 1.2 milliard so'mlik bo'lgan 20 million dona sigaretalar kirib kelishining oldi olingan. Masalan, yaqinda Namangan viloyatida ham shunday holatlar fosh etildi. Chegara hududida qiymati 200 million so'mlik noqonuniy tamaki mahsulotlarini sotish niyatida bo'lgan shaxslar qo'lga olindi. Respublikamizda davlat bojxona xizmati organlari tomonidan tamaki mahsulotlarining bojxona chegaralari orqali noqonuniy ravishda olib o'tilishining oldini olishga qaratilgan tezkor chora-tadbirlar muntazam ravishda amalga oshirilmoqda. Lekin shunga qaramasdan biz haligacha demak ichki bozorlarda o'sha noqonuniy yo'llar bilan olib kelingan, xorijda ishlab chiqarilgan, shuningdek O'zbekiston Respublikasining aksiz markalari bilan qadoqlanmagan tamaki mahsulotlarini uchratib turibmiz. Ochig'ini aytish kerak, hozir shugacha kunduzda tamaki mahsulotlarini noqonuniy ravishda olib o'tishga bo'lgan urinishlar asosan chegaradosh hududlarda bojxona nazorati o'rnatilmagan turli aylanma yo'llar orqali olib kirishga bo'lgan urinishlar ko'zga tashlanmoqda. O'zbekistonda 2021-yilning yanvar-dekabr oylarida noqonuniy sigaretalar savdosi darajasi 3 barobarga, ya'ni 4.3%dan 14.2%gacha oshdi. Bu taxminan 35 million quti yoki 49 million dollarni tashkil qiladi. Bunda sigaretning o'rtacha narxi 15 ming so'm qilib olingan. Kantar xalqaro mustaqil kompaniyasi tomonidan 2021-yilning noyabr-dekabr oylarida Farg'ona vodiysining shahar va qishloq hududlarida o'tkazilgan tadqiqot shuni ko'rsatdiki, vodiyda noqonuniy tamaki mahsulotlari savdosi 28% yetgan. Bu ko'rsatkich Namanganda 43, Qo'qonda 34, Farg'onada 25 va Andijonda 16% tashkil etgan. Raqamlarning vodiy hududida oshib borishidan bilish mumkinki, noqonuniy mahsulotlar asosan Tojikiston va Qirg'iziston kabi qo'shni davlatlar chegaralari orqali kirib kelmoqda. Davlat bojxona qo'mitasining ma'lum qilishicha, qalbaki tamaki mahsulotlarining aksariyati sifatsiz bo'lib, qatroni va smala ko'rsatkichlari to'g'ri kelmaydi va belgilangan raqamlardan 2 barobargacha oshib ketgan. O'tgan 2021-yilda respublikamiz bojxonachilari huquqni muhofaza qiluvchi turli idoralar bilan hamkorlikda amalga oshirilgan 160 dan ortiq bojxona qonun buzilishi holatlarida qiymati 19 milliard so'mlik salkam 1 million 600 ming dona sigaretlarning ya'ni tamaki mahsulotlarining noqonuniy olib o'tilishiga chek qo'yishdi. Qo'shtirnoq ichidagi soxta tadbirkorlar bu sigaretlarni istaymizmi yo'qmi chetda demak valyutaga xarid qiladi. Naqd xorijiy valyutaga xarid qilishini inobatga oladigan bo'lsak, demak ularni o'zini aylanmasidagi, ya'ni tadbirkorlik subyekt sifat o'zini aylanmasidagi mablag'i ham havoga sovurilmoqda. Ya'ni mana tamaki mahsulotlari bilamizki, noqonuniy ravishda bojxonadan olib o'tishda to'xtatib qolingan tamaki mahsulotlari bular so'zsiz yo'q qilinadi. Mahsulot turidan qat'iy nazar har birimiz uning sifatli ekanligiga ishonch hosil qilishimiz lozim. Noqonuniy tarzda olib kirilayotgan mahsulotlar tabiiyki bu talabga javob bera olmaydi. Masalaning moliyaviy tomoni ham e'tiborga molik. Oddiy qilib aytganda mamlakat iqtisodi shu tufayli millionlab dollar zarar ko'radi.